Assalomu alaykum, xayrsevar musulmonlar. Biz yaxshilik karvoni xayriya fondi Falastin uchun yordam to'playapmiz, xabaringlar bor. Bizning hisob raqamlarimizga kelib tushgan pullarning miqdorini sizlar bilan hamba-ham ko'rishlikni, sizlarga ochiqlashlikni lozim tutdik. Bizga 4 kun ichida Qozog'istondan, Koreyadan, Rossiyadan va O'zbekistondan 72 million so'm mablag' kelib tushdi. Biz birinchi yordamimizni Falastinga yuborishligimiz uchun eng kamida 10 ming dollar mablag' bo'lishligi kerak, ya'ni 100 million so'm bo'lishligi kerak. Sizlardan mana shu 100 million so'mni to'plashligimiz uchun yordam berishingizni iltimos qilamiz. Hech bo'lmasa videolarimizni yaqinlaringiz bilan ulashishlik orqali yordam berishlaringiz mumkin. Qani hammamiz birgalikda harakat qilaylik.